assalomu alaykum mazza maza, -maza kanaliga xush kelibsiz bugun sizlarga mevalardan tayyorlangan фруктовый shashlik tayyorlab ko'rsatmoqchiman ham chiroyli ajoyib chiqadi demak boshlaymiz birinchi bo'lib mandarinimizni archib olamiz keyin kivini ham archiymiz buni archib to'rtga bo'lib olamiz bananni archib kesib olamiz olmamizni to'g'raymiz bo'choqlarni olib tashlaymiz banan bilan olma tez qorayganligi uchun buni oxirrog'ida qilganimiz yaxshiroq bo'ladi uyda bor mevadan tayyorladim e, yana qo'shsangiz ham bo'ladi boshqa mevalardan ham mana to'g'ri bo'ldik birinchi bo'lib olmamizni o'tkazib olamiz keyin mandarin kivin o'tkazib olib yana olma o'tkazamiz olma qattiq bo'lganligi uchun man mandarin bilan kivinni ushlab turadi keyin banan mandarin va yana qizil olmani bir bo'lagini qo'yamiz mana olmalar ushlab turadi toyib ketmaydi mahkam bo'lib turishga yordam beradi bunisini ham xuddi shunday qilamiz qolganlarni ham xuddi shunday qilsak bo'ladi odam soniga qarab tayyorlasangiz bo'ladijudayam oson yeyishga ham qulay dasturxonda ham chiroyli ko'rinadi mana tayyor bo'ldi o'ylaymanki video sizlar uchun foydali bo'ldi sizlar ham tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman keyingi videolarimizgacha salomat bo'ling